İzlerimle izler yürüyen kadın var. Şu an var Kaç yemek yediler ama size de o var atacak. Yok yok yok. Başın çalı bizi birleştirirken bu hani ülkelerimiz hani Afşa oğlan, Kuşlar, kanalları gelmem. Bunlar diyen bana kursançılığı geçeri yok. Kim kuz yoshlaringdan te olmay o'tirgan bo'lsangiz kerak. Barchangizni quvonchingizga sherikman. Barchangizni chin ko'ngildan tabriklayman. Mana shunday avtomobillarni 2022 yilda oila a'zolaringizga podarka qilishni tilab qolamiz do'stlar. Hammaga mana shunaqa otasiga chiroyli mashinalarni podarka qilib, ularni xursandchiligini tilayman. Sopuri yurtda yurgan hamyurtlarimizga hammaga nasib. Bu hozir sizman bizni bu butun dunyoda sofir o'zbek hamyurtlarimiz kuzatyapti ko'rib turibdi ular ham shunaqa moshinalar otalariga podarka qilib duolarini olishni ularga ham nasib qilsin omin deb turamiz hikmat yog'ar yuzlarini so'zlasan dushmanlarni ko'ylarga mana qo'chqanlarni mana ko'ydi Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Video rolikni ko'rib, o'zingizga yaxshi xulosalarni chiqazib, balkim ko'z yoshlaringdan te olmay o'tirgan bo'lsangiz kerak. Barchangizni quvonchingizga sherikman. Qolaversa mana bu avtomobil sovg'a qilgan akamizga ham o'z minnatdorchiligimizni yetkazib qo'ymoqchiman. Qolaversa Zohid akalarimizga ham addan kattakon rahmat. Erinmasdan Qashqadaryoga olib borib, avtomobil yuk kelishini o'zi bo'lmaydi. Barchangizni chin ko'ngildan tabriklayman. Mana shunday avtomobillarni 2022 yilda oila a'zolaringizga podarka qilishni tilab qolamiz do'stlar. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar, biz yana ko'rishamiz. Assalomu alaykum. Namoz o'qishda qiynalayotgan akalarimizga, opalarimizga mana bunaqa elektron joy namozlar olib kelib qo'yganmiz. Qolaversa, ruchkali qurollarimiz bor. Kaba nabolarimiz bor. Sovg'a sifatida O'zbekistonda ham Rossiyadan yetkazib boramiz. Mana bu mahsulotda turgan mahsulotlarning hammasi qolaversa, inson sog'lig'i bilan bog'liq har qanday mahsulotni Sof-savdo internet magazinida ko'rishingiz mumkin. Bu Moskva Sankt-Peterburgda 1 soat yetkazib bersa, pochtada Rossiyaning boshqa shaharlariga 3 kun, 4 kunda pochtalaringiz xuddi shu ko'rinishda yetib boradi. Xuddi shunaqa upakovka qilingan holatida. Bemalol zakaz berishingiz mumkin. O'zbekistonda zastavkamiz 1 kunda amalga oshiriladi. Yo'q. Bora yo'q, otimiz yo'q. Bunga qanday qilgan?
Otamamda 63 yoshiga shu o'g'li o'tirdi. Koreya degan 63 yoshiga mana jentra podarka qildi. Buni mana ayalari bu mashinchalik bizni bir birlashtirayotgan bu haligi bozorda olayotgan ukalarimiz hali avto olam uzrar kanallariga ham rahmat mana mashinchalik. Ularni ham mana xursandchiligiga sheri yo'q turib. Hammaga mana shunaqa otasiga Aslında çiroli moshinalarni podarka qilib, ularni xursandchiligini duosini olish hamma bu musofir yurtda yurgan hamyurtlarimizga hammaga nasib qilsin. Mana 739 jentramiz Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumani 5 kaltakmidi? Qorasuv qishlog'iga mana nasib bo'ldi. To'g'ri qullo bo'lsin endi. Yaxshi kunlarga minglar endi. Bu hozir siz bilan bizni bu butun dunyoda yurgan musofir o'zbek hamyurtlarimiz kuzatyapti, ko'rib turibdi. Ularni ham bir duo qiling, ular ham shunaqa mashinalar otalariga podarka qilib, shunaqa duolarini olishni ularga ham nasib qilsin, amin deb turamiz. Amin. Amin. Mana qo'chqanlarni mana so'ydik. Qo'chqanlar bor mana qo'chqanlarga. Rahmat. Hammaga omad. Bizni kuzatishda davom etinglar.